Barchaga assalomu alaykum. Umarbek kanaliga xush kelibsizlar. Xo'sh, o'rtoqlar, quturgan Sirayruning 180 qavatdagi o'zi quturgani, lekin sal nozikkini bo'lgan bo'stlarga qarshi chiqamiz. Videoni qisqa tanaffusdan so'ng davom ettiramiz. Asosiysi sifat va ishonchli. Shunday emasmi? Raqobatchilar orasida eng arzon birinchi raqamli farm qilish do'koni. Bilasizmi kim? Albatta bu Apollo Display. iOS'lar va Android'lar uchun arzon narxlarda dushalarni sotib olishingiz mumkin. Ishoning, bundan da arzonini topish juda qiyin. O'yin ichidagi rasmiy dana to'plamlar sizni qiziqtirayotgan bo'lsa, bemalol Apollo Display'ga murojaat qilishingiz mumkin. Umarbek 505 promokodi orqali murojaat qilsangiz, 500 ta dusha bonusiga olasiz. Kep qoling, olib qoling, arzon dushalardan bahramand bo'lib qoling. Xo'sh, 180-chi qavatdagi bosslar bilan tanishib chiqamiz. Ular ujas jamoasi bo'lib, Jason Voorhees, Freddy Krueger hamda Kojine Litso lar bo'ladi. Jason Voorheesda o'zini brutality komplektlar turibdi. Naruchi chempioni jangga kirishgan paytda joni to'lib boradi hamda Atsuki Tsepi prizriki uklon qiladi spes priyomlardan. O'zi shundoq ham o'zining ukloni bor. A Freddy Krueger desa nunchaki chempioni X Naruchi desa joni to'lib boradi jang kirishgan paytda. Atsuki Tsepi prizriki spes priyomlardan uklon qiladi hamda sekretni svitki olovdan jonini to'ldiradi. Demak, Kojine Litso desa nunchaki chempioni Obzhigayushiy mist prizriki hamda Klinki Muramasi blok breakerlar. Demak, ushbu bosslarga men alohida taktika qildim. Eng zo'r dlitilni uronga ega bo'lgan jangchilardan bittasi Daniyalik Tanya Piramant bo'ladi. Ushbu Tanya Piramant завершающий комбо ударлади, tugatiladigan zarbalarda olov ura oladi. Bu yerda Jayt esa raqiblarimizni oyog'ini bog'lab qo'yishi uchun kerak. Tarixda birinchi marotaba bosslarga dlitilni uron bilan jangga kirishvomiz o'rtoqli. O'yin tarixida bunday bo'lmagan. Talantlarni ko'rib turganingizda faqatgina dlitilni uronga qo'yilgan bu asosiy zarbalar uchun kiritadigan, undan keyingisi spes priyomlar uchun, qolgani esa bonus tariqasida. Xo'sh, Jason Voorheesni hozir biz qo'ldan kelgancha yoqib yuborishga harakat qilamiz. Hech qanday spes priyom qo'llamaganlik qilib. Xo'sh, mana olov ketdi, 43 mingdan yonyapti. Hozir Diavolski bitta pili bor buni. Yaxshi, mana tushdi-ku, 65 mingdan yonyapti bo'ldi. Jason bu yerda hozir yonib-yonib pishib ketadi bechara. Hech qayerga qocha olmaysan, Jason. Rosa yonadi, lekin ushbu Tani Piramantning passivkasi Freddy Kruegerga ishlamaydi o'rtoqla. Jasonni biz bu yerga hozir tortib olamiz. Jonini ko'ringlar, qancha qolgan ekan. Juda ham kam qolgandi. Bu yerda Skorpiondan ham Blitzing Neuron qon chaqira oladi. Ko'rasizlarmi o'rtoqla? Jasonning joni umuman qolmadi. Ushbu Jasonga qarshi faqatgina shu Tani Piramantni ishlatamiz. Boshqa jangchilarga esa ishlatib o'tirmaymiz. Asosiysi bu yerda Jasonni chiqarib yuborish kerak edi. Mana hozir Jason yana yonishni boshlaydi. Vay, Freddy Krueger chiqarib yubordi. Bu yoqqa kel Jason, qayerga qochyapsan? Bechara Jason bu yerda qiynalib ketdi. Ham yonyapti, ham qonga belanyapti, jonini har rang to'ldirib olyapti. Xo'sh, Jason bizni bu yerda o'ldirib qo'ysa ham hech narsa qilmaydi. Bizga kerakli ishni qilib bo'ldik. Jasonni jonini yaxshigina pastga tushirib qo'ydik. Hozir mana 150 ming, 99 ming, 47 ming, 37 ming qoldi. Bo'ldi, shu bilan mana jangimizni tugatib oldi. Endi biz bu yerdan Tani Piramantni jamoadan chiqarib yuboramizda, o'rniga o'zimizni jinni bo'lgan Johnny Cage Combat Cup'ni tushirib qo'yamiz. Bo'ldi, yetadi. Asosiysi Jasonni jonini yaxshigina tushirib qo'ydik. Ushbu Tani Piramant to'g'risida ko'pchilikni xabar yo'q, balki mensimasa ham kerak. Mana ko'rdinglar o'rtoqlar, Tani Piramant dlitilni uronda qay darajada effektivni ekanligini bilib oldingiz.
Xo'sh, endi biz bu yerda o'zimizni eng kuchli tilla jangchimizni Johnny Cage Combat Cup'ni qo'yamizda Jason'dan qutulib olamiz. Xo'sh, Johnny Cage'ga kravavi branya shokanani qo'yamiz, pushka shutnikani qo'yamiz, yana nima qo'ysamkin? Xo'sh, kravavi kukla vuduni qo'yaymikin zaryadlar uchun, spes priyomlarni zaryadlash uchun, mayli kukla vuduni qo'yamiz. O'zi bu bosslardan chamas 3ta urinishda o'tib ketsa kerak. Xo'sh, mana bu Jade'ga esa nima qo'ysak ekan? Posxni qo'yaymikin? Yo'q, posxni qo'ymaymiz. Uni o'rniga hozir qidiraman. Qidirib o'ylayapman. Kelinglar, men bu preliminar povязkani qo'yamiz-da, block breaker himoyamiz bo'tishga hamda o'zini posxini qo'yib qo'yinglar. O'zini posxi ham juda ham foydali. Hozir biz bu yerda Jason'ni tez chiqarib yuboramiz. Keyingi raqibimiz kim bo'lar ekan? Freddy Krueger bo'lsa, uni esa qonga belatib chiqarib yuboramiz. Voy, Jason bechara bitta dona joni bilan qolibdi. Lekin haqiqatdan ham Tanya Piramant buni jonini yeb qo'ydi-da. Ushbu Tanya Piramant sizning akkauntingizda bo'lsa o'rtoqlar, sliyaniyasi bo'lishi shart emas. Sliyaniyasi bo'lmasa ham o'sha zarbalarni, o'sha olovlarni tashlay oladi. Muhimi talantlarni albatta detailni uronga qo'yib qo'yinglar. Keyin bu yerda modifikator glass bo'lib, chamasi bitta space prom qo'llaganingizdan so'ng, ketidan ikkinchi space priyomni qo'llashingiz 20% ehtimoli bilan raqibingizni jonini to'ldirib qo'yishi mumkin. Hamda biz o'zaro space priyomlarimizni quvvatlashimizni har qanchadir soniyada almashib turishimiz kerak. Mana hozir Jade'ni gali bo'lmasa-da, Jade'ni hozir urushib turibmiz. Y blokda turamiz. Afsus, Jade'ni bu yerda yo'qotib qo'ydik. O'zi Jade bizga kerak ham emas edi. Asosiy rolini bajarib bo'ldi. Latta basharani oyog'ini bog'lab berdi. Endi hozir biz bu yerda lattadan tezda qutulib olamiz-da, Freddy Krueger tushishi bilan Skorpionda qonni yaxshi zo'r almashdik. Birinchi space priyomni tiqamiz-da. Xo'sh, hozir bu yerda Freddy Krueger jangga kirishgan paytda o'ldirib qo'ymasa degandim-u, lekin o'ldirib qo'ydi, afsuski. Mana muhimi latta basharadan ham qutulib oldi, Freddy Kruegerni o'zi qoldi. Ay bechara, yana hozir uchalamizni bitta almashib o'ldirib boramiz. Skorpionni ham birinchi space priyomi qonga belatib, yaxshigina qonga beraydi adashmasam. Chamasi 60.000 70.000 atrofida jonidan ayrilib borishi kerak. Birga hozir kuzatib bilib olamiz o'rtoqlar. Keyin bu yerda 20% ehtimoli bilan almasni jangchi tushishi mumkin. 80% tilla jangchiga, 20% esa almaskaga. Bu yerda hozir Freddy uklon qilib qolgan edi, lekin juda ham yaxshi. Ikkinchi yana bir marotaba kiritganmizdi, uklon qila olmadi. Mana yana bir marotaba tiqamiz-yu, uklon qila olmadi. Xo'sh, Jade tushib, endi bu dovdirni shlyapa boyi ko'zini bir qo'rqib qo'ysak, juda ham yaxshi bo'lib ketardi, lekin uklon qilib qolyapti-da bu. Johnny Cage hamda Jade'ni space priyomlardan uklon qilsa ham, Skorpionni space priyomlardan uklon qilishga ulgurmay qolsa bo'lgani o'rtoqlar, chunki Skorpionni ham rol bo'tdi, katta rol o'ynaydi. Birinchi space priyomi o'sha qonga belatadi. Johnny'ni urishamiz, men bu yerda hozir kutib turibmiz biz ham. Qachon Skorpionni gali kelar ekan, birinchi space priyomni tiqib mazasini qochirishni boshlaymiz. Yo'q, Jade'ni gali bo'lib qoldi. Xo'sh, Jade'ni undan almashamiz-da. Uyichi tiqsammikin? Uyichi tiqishdan foyda yo'q, chunki Johnny Cage bu yerdan birinchi space priyomni kiritardi-yu, mayli kattaroq uron chiqsin deb ikkimiz shundoq tiqora qoldik. Chunki uni birinchi space priyomi ham tayyor bo'lib qopti. Yaxshi bo'ldi, Skorpionni gali keldi. 58 soniya ichida hozir bemalol Freddy Kruegerdan qutulib olamiz. 53.000 bilan kirdi, 60.802 jondan qonga belanyapti. Juda ham yaxshi.
Hozir yana bir marotaba tiqib qo'ysammikin yoki Joniga almashib olsammikin, mayli, jay unaqa qiynavormaylu-da buni. Sekin astalik bilan bemalol chiqarib yuboramiz. Xo'sh, quramiz, uramiz, uramizda. Agar o'rtoqlar sizning akkauntingizda Tiny Pyramid bo'lmasa, hech bo'lmaganda Classic Reptilia bor. Uni ham zahari Blitzing uronlar qatoriga kiradi. Blitzing uronga dotga, ya'ni olov, qon hamda zaharlar kiradi. Shu tariqa shunday qilib chiqarib yuboramiz. Bechir Freddini ham qiynab yubordik, kelili tepamizni uch chiqarib olamiz. Va menga bu yerda qiziq, almaskaga ilinarmikin mana yoki almaskaga ilinamiz yoki de tillaga ilinib qolamiz. Tilla bo'lsa ham Donatni tilla bo'lganda yo'q demasdim. Reynlami, Johnny Cage Combat Cup. Qoyili. Juda ham zo'r tilla personaj. Hamal nima deymiz? 54 ta dusha xanna kolleksiyaga qo'shamiz. Xo'sh o'rtoqlar, video sizlarga yoqqan bo'lsa, sekin astalik bilan shu yerda o'z yakuniga yetkazamiz. E'tiborlilar uchun kattakon rahmat. Videoni boshidan oxirigacha ko'rib borgan, kanalni qo'llab-quvvatlaganlar uchun esa alohida rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.